Do'stlar, bugungi telefonimiz ham polirovka kelgan. Kechagi akamizga yoqib qolibdi ishimiz. Xudosi buni ham chiqaribdi. Kameram jinni bo'lib qolibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Klientimiz MacBook olib kelishgan ekan, qisib ketyapti ekan. Shuni ham tuzatib beramiz. Tuzatish jarayoni ustozimiz olib boryapti. Xolasa yaxshi natija ko'rsatishadi. MacBookda yo'q terma pastalarini almashtirib, changlardan tozalab, chiroyli holatda mana ishlatib oldik. Xolasa qizimayapti. O'ng tarafimizdan yangi displeyga o'tib olishimiz kerak, yangi korpusga. Do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Telefonda ham yozish jarayoni o'zini original korpusdan yangi korpusga olib o'tdik.